13.000 dolaram değil miyiz? 12.800 dolaram değil miyiz? 12.500 dolaram değil miyiz? 12.000 dolarga kabul. Ortaqlar, shunaqangi gaplar bilan hozirgi kunda ko'plab odamlar afsuski ko'pincha kredit girdobiga kirib ketdi. Hamda kreditga kirgandan keyin nima qilish kerak? Albatta uni pulini to'lash kerak. To'g'ri, hozirgi kunda mana shu mashinada ko'pchilik taksi qilib yurishibdi. To'g'risini aytaman, Kobil juda ham zo'r mashina, xadavoylari ham, tortishlari ham juda ham zo'r. Bu mashina ham yangi, o'zim bir haftadan beri haydab yuribman, mazaq minib yuribman. Lekin bitta narsa, uje hozir O'zbekistonga inomarkalar juda ham ko'p kirib keldi. Ko'plab sharoitlar yaratib berildi. Hozirgi kunda endi nima qilish kerak? Bunaqa mashinalardan qutulib, yaxshi o'zingiz uchun komfort bo'lgan mashinani minib, ham ko'proq daromad topadigan holatga o'tish kerak. Hozirgi kunda bu mashinalarda Yandex qilinganda start yoki komfort deb yuribdi. Ayniqsa yangilari komfort, eskilari startda bo'lsa Cobalt'ni hozir kuniga o'rtacha 400 ming so'm atrofida pul topsa bo'ladi aynan mana shu mashinalarda. Hozir sizga bitta taklifim bor, o'shani ko'rsataman. U mashinada siz kuniga 1 million, ya'ni 100 dollargacha bemalol daromad qilishingiz mumkin. Ya'ni mashina biznes klassga o'tadi. Keling, sizga o'sha mashinani ko'rsataman. Tanishing Jack G7. Tanishing deyishim xato bo'ladi, chunki bu mashina O'zbekistonda hozir kunda juda ham ko'payib ketmoqda. Agarda Toshkent ko'chalarida ham bemalol buni qizil rangini ham, ko'k rangini ham, oq qora ranglarini juda ham ko'p ko'rgansiz menimcha. Bu mashina 1.5 turbo dvigateldan jihozlangan, hamda Xitoyda Jack kompaniyasi anchagina katta nufuzga ega. Shuning uchun ham O'zbekistonda juda ham ko'p sotilib kelinmoqda, hamda Rossiyada ham agar ko'pchilik bilsa kerak, anchadan beri haydalmoqda. Bu mashinani O'zbekistonga rasmiy dilerlik qilib olib kelayotganda, ular o'zini albatta требованиеsi bo'ladi, ya'ni ular nima so'rashadi? Agar siz Jack kompaniyasi mashinasini sotmoqchi bo'lsangiz, rasmiy servis berishingiz kerak, ya'ni servis ustaxona qilib berishingiz kerak, o'shandagina sizga dilerlikni beramiz deyishadi. Shuning uchun bu mashina bemalol ishonsangiz bo'ladi, ya'ni bunga 3 yil yoki 100 ming kilometr probegga kafolat beriladi, hamda rasmiy servis xizmati mana shu avtomobillar uchun mavjud. Hamda mavzuda chetlashmaymiz, bu mashina hozirgi kunda agar Yandex taksiga ulasangiz yoki boshqa taksi parkiga ulasangiz ham bo'ladi. Biznes klassga o'tadi. Chunki mashinaning komforti juda ham zo'r. Bu aytganimdek 1.5 turbo dvigatel mashina chaqqon bo'ladi. Xadavoylar juda ham yumshoq. Cobalt ham qanaqa bo'lsa, bu ham Cobalt umuman qolishmaydi, ya'ni xadavoylar bo'yicha. Endi mashinaning salonini qarang. Baribir to'g'ri, Cobalt hamyonbop, xalqbop mashina, lekin boy aytganimdek, sekin-sekin odam o'zi uchun, xatabi o'zi uchun komfortroq mashinaga o'tishi kerak. Bu yerda siz cruise control, multimedia boshqaruvlari, kattagina monitor hamda konditsionerlari ham zo'r ishlaydi, i tortishiga ham unaqa ta'sir qilmaydi. Chunki 1.5 atmosferali Gentra Cobalt motorlida bilamiz, konditsionerni qanaqa yoqib qo'ysiz bo'ldi, tortishiga anchagina ta'sir qilib qo'yadi. Hamda uni qulayliklaridan endi menimcha u qulaylik deb bo'lmaydi, bari hamda luklari bor, to'g'ri, lekin bu hozir kungacha qulaylik deb bo'lmaydi, bu prosta fond uchun ko'pchilik qo'yadi. Lekin bu mashinada zavodskoy bor. Hamda sidenlarni ko'rsangiz bo'ladi. Kojani, unaqa prostoy koja emas, menimcha rangidan ham bilinib turibdi. Yaxshigina kojadan ishlangan. Qo'lingizni ushlab ko'rsangiz, priyatniy bo'ladi. Bir xil mashinalar bor, Xitoydan kelayotgan, to'g'risini aytganda, kojasini bitta shunday ushlab ko'rsangiz, umuman odamni qo'liga yoqimsiz bo'ladi. Hamda mashinani orqasiga o'tamiz. Mashinani orqasida ham kojini sideniyalar boyagidaqa, xuddi shunaqa yumshoqqina. Oldida endi juda ham keng qovurishganligi uchun hozir oldi sal yaqinlashib qolgan, lekin shunda ham orqasi chuqur bo'lgani uchun tizza tegmaydi. Bemalol mazza qilib klientlarni olib yursa bo'ladi. Hamda buni biznes klassga o'tishini yana bitta sababi, buni salonni emas, faqatgina komforti ham emas, bu yerda yana qo'shimcha deflektorlari bor, orqadan konditsionerni yoqib qo'ysangiz, orqa yo'lovchilar uchun juda ham zo'r komfort bo'ladi. Bu mashinani eng asosiy komfortlaridan biri bu uning bagaji hisoblanadi. Biznes klassni o'zini требованиеsi bor, qanaqa kattagina bagaj bo'lishi kerak deydi. Bu mashinada aynan mana shu требованиеga bemalol javob bera oladi, chunki bu mashina sedan emas, liftback deyiladi, chunki bagaj mana bu eshikni o'zi emas, balki orqa lavoy bilan qo'shilib ochiladi. Hamda mana bu gigantskiy bagajga katta-katta yuklarni tashisa ham bo'ladi. Bu
avtomobil haqida ko'p sizga gapirib berdim. Buni to'liq obzorlarini bizning YouTube kanalimizdan ko'rsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda bu mashinani siz rasmiy dealerdan, ya'ni bizadan narxi 253 million so'mga sotib olsangiz bo'ladi. Bu mashinalar naqdga emas, ya'ni shartnoma beriladi. Shartnoma bo'yicha pul tashlanadi. Bu degani xohlagan to'lov usulingizda mana shu avtomobilni xarid qilishingiz mumkin. Agarda shu mashina yoki boshqa turdagi mashinalar haqida sizda qanaqadir savollar tug'ilgan bo'lsa, bizga murojaat qiling. China Motors'da qoling. China Motors xalq tanlovi.